Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kimda ikkita yoki uchta qizi bo'lsa, ikkita yoki uchta singlisi bo'lsa, shularga g'amxo'rlik qilib, ularni o'z mas'uliyatiga olsa, yu ularni erga berib yuborsa, yoki erga berib yubormasdan oldin o'zi vafot etib ketadigan bo'lsa, men jannatda u bilan ana shunday bo'laman deb ikkita barmog'ini ko'rsatganlar. Ketma ket keladigan ikkita barmog'ini ko'rsatdilar. Birli bo'laman dedi. Ya'ni ikkita uchta qizimiz yoki singlimiz bo'lsa, ularni boquvi, ularni ta'minoti otasini, akasini yoki eng yaqin qarindosh urug'larini ustida bo'ladi. Zulm bilan ayolga na javobini beradi, na boquvini qiladi deydiganlar. Ba'zilar bir martlar bor. Ajrashadigan bo'lsa, ishlab turgan ishidan sal boshqa maoshi kamroq ishga o'tib ketadi. Nega desa, aliment kamroq to'layman deydi. Hey, zo'r. Aliment u xotiningizning haqqi emas, bolangizning haqqi. Alloh taolo va alal mavludi lahu rizquhunna. Tug'ib bergan ayolni tuqqaniga, ya'ni chaqaloqni, bolani ta'minoti erkakning bo'ynida. Kim tug'dirgan bo'lsa shu bo'ladi degan, ya'ni otasi bo'ladi. Fiqhi ahkom sifatida fiqhi kitoblarimizda bolaning nafaqasi otaning bo'ynida, bu otaga nafaqani to'lashlikka, ya'ni bolani boqishlikda hech kim yordam bermasligi kerak deyilgan. Bolaning nafaqasi ajrashgan majrishmaga qat'i nazar, bolaning ta'minoti otaning bo'ynida va bu ishda unga hech kim yordam bermasligi kerak deyilgan. Bugun mana shunday tashab ketyapti, yo'q bo'lib ketyapti, ajrashib ketyapti, bolasiga e'tibor bermaydi, ketdi. Aliment ketidan o'zi arzimagan pul oladi. Uni 25% ni to'laydi. Ba'zi bir alimentlar bor, odam uyalib ketadi unga qo'l qo'ygan. 100 ming, 150 ming uyalmaydimi shu narsa? O'zini bolasi u. U bolani haqqi, otani majburiyati u. U xotin olib u o'shinga kun ko'radi degani emas, u bolaga narsa oladi shu pulga. Hatto ayol kishi boshqa erga tegan taqdirda ham bu bola o'sha birinchi erki bo'lsa, birinchi er boqish kerak shu bolani. Ta'minoti erkakni bo'ynida, otani bo'ynida. Shuni bilib olaylik. Chiroyli hayotni chiroyli go'zal o'tish kerak hayotda. Yaxshi nom qoldirib, bolani ko'zida dushman deb qolmaslik kerak ota. Ayoli balki ertaga erga ham tega olmas. Shu bola bilan o'tib ketadi. Unga yordam berish kerak. Biz axir oila ajrashgan taqdirda ham islomda innamal mu'minuna ikhwa. Musulmonlar, mu'minlar bir-biriga aka, uka, opa, singil. Bitta ayolga yordam berishlik uchun unga darro borib uylanish shart emas. Yordam bermoqchi bo'lsangiz, buni yordam bering shunda. Hech narsa bo'lmaydi, yaxshi bo'ladi. Lekin uylanib turib, birinchi asosiy oilaga e'tibor bermasdan buni pufsasiqqa chiqarishlik, bu erkakning g'ururiga, hamiyatiga to'g'ri kelmaydi axir. Lekin bu narsa bugungi kunda yo'q emas. Bu muammo. Uni har birimiz insof bilan, tavfiq bilan, Allohdan bir savob umid qilgan holda qadam bosishligimiz lozim.